Siz menga ayta olasizmi, sifat muhimmi yokida narx? Man sizga ham sifatli, ham arzon narxlarda televizor olib kelib berganman. 55 talik televizor so'ragan klientlarimiz uchun Seventech brendidan judayam мощный, Google TV bilan ishlaydigan Seventech brendini televizorini olib kelib berganman. 55 dyuymli bo'ladi. Sifati judayam zo'r. Boshqa televizorlarga qaraganda ham 4K, ham QLED ekran bular. 3 yil официальный garantiya servislari bor. Ko'rsatishlari ham мощный, xudo xohlasa, Dolby Audio sistema bilan jihozlangan o'zgacha televizor. Pat originallariga aldanmaysizlar, xudo xohlasa, originali zarur bo'lsa, Turbo Fergana aloqaga chiqib, bemalol xarid qilib olib ketishlari mumkin. Televizorimiz narxi ham sifatli, ham arzon narxlarda 320 dollar qilib beramiz, xudo xohlasa. Pat originaldan bo'lsa 20 dollar qimmat. Bemalol ishonchlisini bizga aloqaga chiqib olishingiz mumkin.